Cahangir Kaynarov. Demek Cahangir Kaynarov bana şu yigitçe onası bilen çöp yuvargen Sardoba Sırdaryo'dan. Şimdi şu yigitçe savalları var. Bir de suret görsetemiz. Dikkat bilen karayın. Bir de işte suretler uyarıda tasvirlengen buladı. Merhamet görsetin. Bu suretini bir manba asosida tayyorlagan savol muallifi. Oxirdagi surat esa berkitilgan. Diqqat, savol. Oxirgi suratda nimaning tasviri bor? Vaqt ketdi. Velosiped. Alfavit o'cha ketayotganmi? ABC. Ana bicycle bo'lib turibdi. ABC. Hamidasi bor-ku. Zambarak. Zambarak o'tdi. Zambarak. Zambarak o'tdi. Oxir ekskavator. Mini yumcha. Tikuv, fabrikasi. Mana u til nima bo'ladi? Tikuv fabrikasi. Qarishdi. Qarishdi. Velosiped. Oxir zambarak o'qishimda. Zambarak. Fotoapparat. Oxirgi nima shunda zambarak o'qidi. Sizga esa zambarakni o'qi deydi. O'zingizga o'zingizga deydi. Shokolad fabrikasi 14-yil. Muhtaram boshlovchi bizda. Javob bormi? Ha, javob bor. Marhamat. Jamoliddin Tojiyevda eshitib ko'ramiz. Marhamat, Jamoliddin. Xo'p, bizning javobimiz oxirgi suratda zambarakning o'qi tasvirlangan. Qayerdan kelib qoldi bu manba? Qayerdan olindi? Bu o'sha biz har doim yoshligimizdan ko'rib mazza qilib ko'radigan bitta film bo'lardi. Ergash Karimovlar ijro qilgan. Doimo oilaviy mazza qilib tomosha qilamiz. Uchrashuv filmlari nasıl edi? Sizga bir qarich til kerak emasmi? O'zi shundan boshlasam. Fotoapparat, magnitofonchi, samolyotchi, traktor kerak emasmi? Samosval, asfalt tekisligida mashinachi. Sanab-sanab oxirida nima deydi? Mana sizga zambarakni o'qi. To'g'ri uchga hisob. To'g'ri uchga.